Joriy yilning 26 mart kuni Ellikqal'a tumani Guldur Sinovli fuqarolar yig'inida yoshlarni bugungi kundagi mavjud muammolari, fikr mulohazalari bilan yaqindan tanishish hamda ularni ijobiy hal qilish maqsadida hokim va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Dastlab tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov tumanda yoshlarga oid davlat siyosati asosida navqiron avlodning zamonaviy bilim olishi, sport va boshqa yo'nalishlarda iste'dodini namoyon etishi, jamiyatda munosib o'rin topish yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar, ularning samaralari va bugungi kunda kadr oslayotgan qo'shma korxonalar va unda yoshlarimiz bandligining ta'minlanayotganligi hamda kelgusidagi rejalar haqida qisqacha to'xtalib o'tdi. Ochiq muloqot ruhida kechgan uchrashuvda yoshlarimiz o'zlarini qiziqtirgan masalalar, tashvishga solayotgan muammolari yuzasidan tuman hokimiga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilib, savollarga amaliy javoblar olishdi. Uchrashuvda yoshlar tomonidan bildirilgan barcha murojaat tinglandi. Ko'pchiligi shu yerning o'zida hal etildi va ba'zilariga belgilangan muddat bilan mas'ullar biriktirilib, ijrosi tuman hokimligi va tegishli tashkilotlar tomonidan nazoratga olindi. Uchrashuv so'ngida tashrif buyurgan yoshlar o'zlarining tumanda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish borasidagi taklif va savollarini bildirib o'tishdi. Tuman rahbariyati tomonidan ularning barcha bildirilgan savol va takliflariga javoblar berilib, amaliy va ijobiy natijalar ko'rilishi bo'yicha rejalar tuzildi. Yuqorida ko'rsatilgan muammo va takliflarni atroflicha o'rganib chiqib, tuman hokimi tegishli tashkilot rahbarlariga ko'rsatmalar berdi. Zero mana shunday uchrashuvlar orqali yoshlar manfaatini ta'minlash bilan ertangi yorug' kunga zamin yaratiladi.